Yettita olasan. Baribir noumid qo'yma odamni. Eshigingdan kelgan odamni. O'sha kelishdi. 100 mingdan tushib beraman, olaverib. 54dan. Rais, 52dan olsanmisan deb. 51 Yaxshi, yaxshi. Ha, hozir mana bu ikkimiz o'quvda sal kelishtirib berishimiz mumkin. Agar strap bo'lib aytyapman, bu to'g'ri emas, strap bo'lib aytyapman. Agar olmay aka to'g'ri. Bu yettita qo'y bilan bizni qo'yimiz. 5,5 bosh sotiladi aka bu qo'ylar. Men ham bilaman, bu ham biladi aka. Baribir 52dan. Dada, qarang, kamiga to'g'ri kelmaydi-da. 54dan beraman. Aka, qarang, 5,5 mingdan xotirjam sota olaman. Ha, Masalan, arzon hamda orsan. 54dan beraman, Qarang. Rozi bo'lib ol. Sotishmagan, dadasi aytganingiz. Menga qara. Dadasi O'zim og'zimdan dedi. Bir og'iz aytdi. Mana nima deydi? Barbar aka. Bobur aka qanchadan? 5200dan yettitasi. 5200dan yetti donasi mana baraka bo'ldi. Aka, qayerdan keldilaring? Sharxon. Andijon Sharxondan kelishibdi mana. Sendan nechta jan? Yettitasi 5200 ming so'mdan Sharxonga baraka bo'ldi. Bemalol kelaverasizlar mana. Sobir akam.